Bir saat vaxtınız getirdi mi yom? Abba, hop, mali, bopdi. Kelamisi mi? Bopdi, hop. Kengisi ge. Çınarlı. Hop. Mamur aka. Hoş. Ko'rsatuv boshlashimiz kerak. Shundan kerak boshlashimiz. Kimga qo'ng'iroq qilib chiqib chiqdi? Mehmonlarga qo'ng'iroq qilyapman, axir kelish kerak u studiyamizga. Hozir umuman mehmon yo'q, hozir nima qilamiz? Ikkalamiz bir-birimizga qarab turib, kechani boshlovchim keldi, anaqam keldi deb o'tiramizmi? Kim aytdi mehmon yo'q deb? Siz bir og'iz mendan so'radingizmi? Sitora, bugun rejalaringiz qanaqa? Qanaqa shartlar tuzgansiz? Kayfiyatingiz qanaqa? Qanday keldingiz? Qayerlarda bo'ldingiz? Nelarni ko'rdingiz deb savol bering. Qayerlarda bo'ldingiz? Nelarni ko'rdingiz? Yo'lda mashinalarni ko'rdim. Xo'sh, yana savol. Xo'p, juda chiroylisiz bugun. Ja, endi oxirgi payt meni qaytarishni boshladinglar. Shlyapa kiyib. Haqiqat egiladi, bu keladi, ammo sinmaydi mening go'zalligim kabi. Tushunarli. Da, sizni bugun xavotir qilishingizga o'rin yo'q. Men ikkita umidli ijodkorlarni taklif qilganman. Menga juda ham ularni ijodi yoqdi. Endi biri juda ham chiroyli ovozga ega, ikkinchisi Cover Rap loyihasida ishtirok etib, Cover Rap loyihasidagi pul yutug'ini buvijonisini jarrohlik operatsiyalariga ishlatdi. Do'stlar. Ha, bunda yoshlarimizdan o'rnak olsa bo'ladi. Hozir agar siz ruxsat bersangiz, men ularni hozir Ibrohim va Madina xonlarni studiyamizga taklif etaman. Men ruxsat bersam, bermasam, ularni taklif qilishingiz kerak, chunki mehmon yo'q. Lekin sizga rahmat, shunchalik ularni bizni studiyamizga mehmon sifatida chaqirganingiz uchun. Demak, marhamat. Bu mehmon ku. Studiyamizda Madina va Ibrohim. Oo, juda sof, juda sof. Salom. Yaxshi kelibsizlar studiyamizga. Marhamat. Men Ibrohimni juda yaxshi taniyman. Ibrohim, hurmatim, umringiz bo'lsin. Qanaqasiz, yaxshimisiz? Umid bilasizmi, Ibrohim kimning ukasi, qolaversa kimning farzandi? O'tiring Ibrohim. Madinaxon, xush kelibsiz. Assalomu alaykum. Keling, keling. Hozir Ma'mur Xolmetov siz haqingizda to'liq ma'lumot beradilar. Xo'sh, Ma'mur aka. Yusufxon Nurmatov taniysiz, ha? Bizning studiyamizda mehmon bo'ldilar. Albatta, ularning ukalari, jigarlari bo'ladilar va albatta eng yaxshi bastakor qolaversa hozirgi paytda juda bir ajoyib serialni olayotgan ajoyib rejissyor ham bastakor Nusaxon Nurmatov ning farzandlari bo'ladi. Albatta. Demak, Ibrohim, savolim, ijodkorlar oilasida yashash qanday? Qanchalik qiyin yoki oson? Ha, qiyin tarafini birinchi ayting va oson tarafini ham aytib bering. Qiyin tarafı bu ijod vaqt tanlamaydi-da. Aha. Uxlayotganda ham uxlab yotganimda shunaqa voqea bo'lgan. Aha. Mazza qilib endi maktabdan charchab kelib uxlasam, mazza qilib uxlab turgan paytim. Aha. Yusuf akam uyg'otganlar-da. Yo'q. Ham shunaqa bitta nima kelib qoldi, yur studiyaga deganlar. Aha. Keyin akam bo'ldi tepada men kompyuterlaringni yoqib, hammasi tayyor qilib turaman. Sen yuzingni yuvib chiqasan dedilar. Men o'zim xonamdan endi hovlida yashaymiz-da. Men o'zim xonamdan nimaga kirish uchun, yuzimni yuvish uchun u nimaga borishim kerak? Nariga hovliga. U xonaga kirsam, adam yozib kelganlar. Alo uxlayotgan ekanlar. Endi issiq ko'rpalarda yotayotgan ekanlar-da. Endi kallam ishlamayapti-da, endi uyqudan turdim. Uyqudan turdim. Shunda borib, adamni quchoqlab uxlab qolganman-da. Akam tepada o'tirganlar, keyin ertalab tursam urush berganlarga. Hali Yusufxon Nurmatov sizni shunaqa qilib qiynaydilarmi uyda? Yo'q, qiynashdi. U oldinida uylanmasdan oldinda. Hozir uylandi, hozir umuman qarayotgani ham yo'q shekilli. Shunaqami? Shunaqami hozir? Yo'q, unaqa emas. Ibrohimni hech qachon tinch qo'yishmaydi, chunki bu bolaning naqadar chiroyli ovozi borligini va uni foydalanish kerakligini, uni rivojlantirish kerakligini bilishadi. Yaxshi tarafichi? Yaxshi tarafi endi oilaviy muhit hech kim sizga nima qilmaydi, urush bermaydi. Ijod borasida har qanday savolingizga xohlaganingizcha javob ola olasiz. Kimdandir nima qidirib, odam qidirib, mana shu savolga kim javob beradi deb o'tirmayman. Yusuf akamdan so'rayman, mana nima degan. Yusuf aka esa, Yusuf aka deysizmi? Yo, Yusuf deysizmi? Yo'q, men o Yusuf. Sitoraga ahamiyat bermang. Gohida shunaqa savollar qaltis-qaltis. Xo'sh, keyinchi. Yo, chunki jahlim chiqdi, nega Ibrohimni qiynab yarim tunda uyg'otishiga? Yo'q, ijod keldi, ijod.
Nimaga? Ijod qilish uchun. O'zimda ham misol uchun bir xil payt uyqudan uyg'onib ketsam, sira studiyaga chiqaman misol uchun. Kelinoyingiz bilan mazza qilib uxlab yotganda siz ham borib uyg'oting. Aka tur. Ijod keldi menga. Tur deb siz ham shirin uyqusini buzing. Javobini berdilar. Endi bizga Madina xon qiziqlar. Madina xon, siz qanday oiladansiz? Ijodkorlar oilasidanmisiz? Yo'q. Oyim finansistlar, adam poligrafiyalari bor. Как бы полиграфия deyishdilar, то есть вообще aloqaligi yo'q. Umuman bir-biriga aloqasi yo'q. Moliya, san'atga. San'atga ularning aloqasi yo'q. Lekin siz nimagadir qiziqdingiz? Nima uchun? Aynan qo'shiq aytish san'ati. Xonandalikka. Nechi yoshingizdan xonandalikni boshlagansiz? 6 yoshimdan, bo'lsa kerak. 6 yoshimdan uje ashul etaman. Oo, hozir nechi yoshsiz? 15, 16 ga to'laman. Yil bo'ldi deb qo'ysang. Kichkinaligini. Nima qildi? Namchi kichkina bula. Yaras kichkina. Achki berayim. Ha. Chinali. Hop. Madina. Menga Madina Sitora bir gapni aytdilar. Aynan cover upda bu jonlarning jarrohlik operatsiyasi uchun pul kerak bo'lganda qatnashib pul yutug'i uchun qatnashganlar. Qatnashgansiz. Bu qanchalik to'g'rimi? Yo'q, unaqa bo'lmagan. Final, yangi yil finalga to'g'ri kelib qolgan. Ha, i bizga aytishgan shu sovg'a agar nima sovg'a istaysizlar? Da, nima sovg'a istaysizlar? Nima xohlaysizlar? Nima xohlaysizlar? Shuni deganmisiz? Yo'q, pul deganmi? Shuni yozsanglar, kak qorboboga pismo qilib yozib bersanglar, biz sizlarga o'shani beramiz. Faqat u operatsiyaga pul kerak bo'lmagan, u bum просто kasal bo'lganlarda. I ularga o'zi va ularga har oy biz davolanishlariga dori olib kelardik-da, olib keltirardik. Va siz aynan mana shu yozgan yozib yozinglar deyishganda men endi hamma narsam bor, xudoga shukur, nima yozaman deb o'ylab qolganman-da. Nech pul yozsam ekan degansiz-da. Noliklarni nechta bo'lishini o'ylagan. Mendan so'raganingizda men sizga aytardim. Xo'sh. Keyin o'ylab qolganman. Yaxshi bo'lardi agar shu karantin bo'lgani tufayli reyslar yopiladi deb o'ylab qolganman-da. Va u dorilarni olib kelishga olib kelolmaymiz deb o'ylaganman. Pul muammosi bo'lmagan. O'sha dorilarni agar dorilarni olib kelish muammosi. Agarda topib olib kelib bera olsa, to yaxshi. Agar topib olishmasa, to mayli deb o'ylab prosta yozganman. Nima deb yozgansiz? Dorilarni nomini yozgansiz? Dorilarni nomini yozganman. Qoyil va Cover Up loyihasi bu joningizning barcha dorilarini yetkazib berishgan. Ko'rdingizmi? Demak, aynan shu dorilar bu joningizga yordam berdi va siz Cover Up loyihasida yutdingiz yoki bunday emas? Cover Up loyihasida yutmaganman. Men yutgan odam menimcha yoningizda o'tiribdilar-a? Yo'q. Yo'q. Xafa bo'lib gapirishni ko'rdingizmi? Yo'q. Yo'q, xafa bo'lishmas endi. Nasib qilgani bo'ladi-da. To'g'ri, nasib qilgani bo'ladi. Nega sizlarga nasib qilmadi? Shunisi ham bo'ladi. Endi bu qayerdan biladi? Ularning g'oliblikni kim qo'lga kiritdi? G'oliblikni Firdavs. Firdavs. Grand Prix sohibi bo'ldi. Miyassar, Dilbayeva Miyassar. Men yarim finalda chiqib ketgan. Bostan chiqib ketgan. Men chorak finalda. Mandan keyin. Shunaqa bo'lgan. Ha, sizdan keyin chiqib ketganlar, ha, bo'ldi, tushunali. Hech qisi yo'q, nima bo'lgan taqdirda ham hozirgi paytda sizlar ancha faoliyatingizni san'atda ko'p xizmatlar bilan ko'rsatib kelyapsizlar. Madinaxon nafaqat xonandalikda, balki Didor teatrida bular aktrisalik ham qiladilar. Bizning yosh o'sib unayotgan aktrisalarimizdan biri. Va ular Qirol Lir asarida bosh rollarda o'ynaydilar, to'g'rimi? Kardeli. Kardel obrazida. A, Qirol o'zini kim o'ynamaydi? Men. Dedi hozir Ibrohim. Qirol. Yo'qmi? Men vaqti aloqam yo'q. Meni vaqti aloqam yo'q. Meni umuman aloqam yo'q deng. Qirolni o'zini Farhod Abdullayev o'ynaganda. Qanday qiyin emasmi teatrda rol ijro etish? Qiyin. Birinchi rolim. Hozir kimdir tasdiqladi. Qirol kerak, Qirol Lirda. Ha. Mana shu rolni ijro etish ham bu katta yutuq. Albatta, albatta. 15 yoshar qizimiz. 16 dedilar.
Hop, 15 yaşta başlagan ku. Mayli. Hali 16'ga kirmagan, hali sanoqli kunlar, daqiqalar, oylar bor. Biz davom ettiramiz. Bizda endi sizga bergan savolim bo'yicha mualliflik qo'shig'ingiz bormi yoki yo'qmi? Ayt. Mualliflik qo'shig'imiz kunlarning birida. Aha. Ana oxirgi etaklari boshlandi. Ha? Ustozimiz Abror Muxtor Ali ustoz. Xo'sh. Menga telefon qilganlar. Shunaqa ashul yozamiz deganlar. Shundan keyin ular bilan nima qilib? Hamkorlikda Zafar Bismillah degan ashul chiqarganmiz. Wow. O'sha meni birinchi mualliflik ashulam bo'lgan. Demak, so'zlarini kim yozgan? Abror Muxtor Ali. Yozganlar va siz uni qo'shiq qilib. Menda bir savol hozir tug'ildi. Ma'mur aka, yarim tunda akasi uyg'otib, uyqu bermasdan tur ijod keldi dedi. A, u ijod qo'shiqlarini kimga yozardi? Sizgami, o'zigami? O'zlariga ha? Demek o'ziga. Uka kanaybini sotmadi. O'zlariga ha? Bilsa bo'ladi. Xo'p. Demak, bizda keling shartimiz bor. Qani siz mualliflik qanday qay darajada mualliflik qila olasiz ikkalovingiz? Bizda birinchi shartimiz yangi musiqa. Demak, tayyor bo'lsangiz, 3ta so'z. Dard, ko'z, so'z. Mana shu 3ta so'zni inobatga olib, she'r yozib, uni qo'shiq qilib xirgoya qilsangiz. Dard, ko'z, so'z. Ha. O, mana qilsangiz bo'ladi. Dardim ichimda. Siz nega to'qiyapsiz qalbim? Qarang. Shart bular. Dardim ichimda. Qiynaldi qalbim. Bu qalb oynasin ko'z yoshim. Yoshlandi ko'z yo'q. Ma'mur Xolmetov, Ma'mur Xolmetov. Yoshlandi ko'z. Shart mehmonlarimiz uchun. Ma'mur Xolmetov. Mana nima deydi? Nima deydi? Hech narsa demadilar ovozingdan. Oy, Ma'mur aka. Bo'ldi, hop, hop, tushundim. Dardim ichimda. O'tiring. Qiynaldi. Dardim ichimda dedilar. Dardim ichimda. Dard so'z ko'z. Dardim dard ichimda. Ko'zlandi yoshim. Voy yordam bersinlar. Voy bizga chaqirmasin. Sizlar uchun ana oldingizda ijodkor o'tiribdi. Dardim ichimda. Bo'ldi, o'chirib qo'ydim. Nima deysizmi? Yoshlandi qalbim. Ha, mana, mana. Ma'mur Xolmetov. Endi do. Kerak qo'shib turing. Balki butun bugun muallifni qo'shib bo'lar. Ichimda. Qiynaldi qalbim. Yoshlanib ko'zim. So'z keldi. Yo'q. Oq keldi so'zim. Ichimda. Oqib keldi so'zim. Oqib keldi ko'zim deng. Yoqmadi so'zim. Ay, ketdi, boshqa qilaman. Dardim ichimda. Qiynaldi jonim. Qalb. Qalbim bo'pti. Qiynaldi qalbimda. Yoshlanib ko'zim. Yoqmadi so'zim. Ot. Nima ot? Qani endi kelsin yonimga. To'rqadan qo'dal. Ketdi, bo'ldi, bo'pti, ketdi. Qani boshqa so'zlar ham qo'shaylik. Davom etsin. Xo'p, yurak, didor, yo'l. Yo'l. Xo'p, yana yurak, didor, yo'l. Yana 3ta so'z. Yurak, didor, yo'l. Yuragim qiynab bo'lmaydi. Qalb, qalb, yurak emas. Mana qarang. Keling, mana qilib. Yurak. Qalb bor-ku birinchi. Yuragim senda. Mana, yo'q, mana qarang. Qarang. Xayol bo'pti. Dardim ichimda yig'ladi qalbim. To'g'rimi? Ko'zlanib yoshlandi ko'zim. Aytolmas so'zim. Xo'p. Keyin qaysi so'z? Yurak. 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 Yuraksiz. Sen tomon. Yurak sen tomon. Yo'l. Yo'l yurak boshlar. Orzularimiz. Orzularimiz. Ushalmas hamon. Yoki orzularimiz emas, chunki u qiz undan kechdi. Aka, orzularim ushlanmas. So'zlarni eslab qoldingizmi sheringizni? Ko'rdingizmi, Ma'mur aka, birdan ikkalasini ko'rsating. Ijod mahsuli, yangi ijod mahsuli tug'ilishini hozir o'tkazmoqchiman. Oy. Aytolmay. Tayyormisiz? Bitta tonga ko'tarsak. 1, 2, 3.
Dardım içimde. Dardım içimde. Yığlaydı kalbim. Baştan etili. İyi. Kelim onunla kılamız. Siz çalın. Bol. Madina Khan kuyulasınla. Bize bitti bitti kuplet bol aldık. Ha, boldu boldu uzur uzur. Bol, ketti. Yazamız ha? Ha, bir, iki, üç. Demek yangi koşuk premyerası bu arada. Toshkentdan gapiramiz ko'rsatuvimizda. İkide acayip ijodkorlarimizdan yangi muhaliflik qo'shig'i. Ketti. Dardım içimde, yig'laydi kalbim. Yoshlanib ko'zim, aytolmay so'zim. Yurak sen tomon, yo'l yura boshlar. Ammo orzular, ushalmas hamon. Dardim ichimda, yoshlanib qalbim. Yoshlanib ko'zim. Aytolmay so'zim yurak sen tamam. Bravo. Qoyil İbrahim va Madinadan yangi qo'shiq. Rasman sitora menda bir taklif bor. Xo'sh. Mana shu bizni qarshimizda o'tirgan bu qizcha va yigitchaning go'zal ovozi bor. Keling mana shu İbrahim jondan bir qanaqadir jonli ijro eshitsak. Nima deysiz? Jon deyman. Canlı icrağa can dinle. Gökhoz yarar sakin hayat. Kimdir dozar deryanı hem. Kaygurma dost ya bolsa şad. Yar salga bir sabar hem. Gamlar otar sabretsen. Bular ahir paklik galip. Yarak günler keler kütsen. Derya yana. Akar tolip Akan derya akmay kalmas Bütkül tohtap kalgen dekhem Yakın güzel yakmay kalmas Ağyar bohta kılgen dekhem Akan derya akmay kalmas Bütkül tohtap kalgen dekhem Yakın güzel yakmay kalmas Ağyar bostan kılgen dahan Getir bu can Yavuzlik türgaman Kozinge bakaman Asoka yol oraman Yedi olmayman Sensiz kuş olmayman Senga aytar so'zlarim bor Yuragim urar quloq sol Seni ko'zlaringda o'zim topsam Bosgan izlaringda bo'lmay yursam Havodan kerakli bo'lsam men To'g'ri bo'lsam men Toshqin bo'lsam men Meni shunda to'ymasdim Orlayımı soğunlukmazdın Özümde vazgeçip olsan din Seninle nasip vermedin Madina Rahmat. Lekin juda chiroyli, juda go'zal ovoz va albatta zo'r qo'shiq. Mana shu ikki kelajak avlodga, mana shu ikki ijodkorga yangi chiqib unib o'sib kelayotgan ijodkorlarga men chin qalbimdan omad tilamoqchiman. Yuqori cho'qqilarni zabt etishingizni, ulkan zafarlar tilamoqchiman ilohim. Hamisha mana shunday el nazarida, yurt nazarida, xalq nazarida bo'lib va qalbida bo'lish sizlarga nasib etsin. Siz esa azizlar dushanbadan jumagacha 22:30 da Toshkentdan gapiramiz ko'rsatuvini o'tkazib yubormang. Thank you.